Bismillahirrahmanirrahim. İbn Kesir rahimahullah'ın Nihaya fil Fitan ve'l Melahim kitaplarından ötken derste Rum bilen Müslümanlar sulh kılıç hakkındaki hadislerde kısmen okuduk. Şunu indi tafsilatına girişediler. Zikru qitalil melhama ma'ar Rum allazi yakunu ahiruhu fethul Konstantiniyye. Rum bilen ceng buluşluk melhama cengi, oddi ceng emas. Malhama jangi degani, malhama aslida lahmdan olingan. Lahm degani go'sht degani. Demak, malhama degani go'shtlar parcha-parcha bo'ladigan jang degani. Oddiy unaqa to'polon emas. Bu ya'ni o'sha qatlaom desak bo'ladi o'zbek tilida. Ana shu Rum bilan bo'ladigan qatlaom urushlar. U urushlardiki, uning oxiri Istanbul fathi bilan tugaydi. Ya'ni Rum fath bo'lib, ya'ni Rum yengilinib o'sha yerda. Undan keyin o'z-o'zidan Istanbul fath bo'ladi. Bu bildiradiki, Istanbulning orqasida turganlar Rum bo'ladi. Shuning uchun ham o'sha Rumni yiqitmasdan turib Istanbulni olib bo'lmaydi. Buni hozir mana kayfiyati qanday bo'ladi, hadislarda keladi. Va inda zalika yakhruju dajjal. Ana o'sha paytdan keyin o'z-o'zidan dajjal chiqib keladi. Shuning uchun aytdik-ku, bu narsalar hozir bo'lgani yo'q. Unda dajjal chiqib kelish kerak edi. Ha, dajjal chiqib keldi degani aytdikki, o'z-o'zida mana Yanzirul Isa ibn Maryam deyapti. Isa ibn Maryam chiqib kelish kerak undan keyin o'z-o'zidan samodan yerga. Alal manaratil bayda ash-sharqiyya bi Dimashq. Dimashqning sharqiy tomonidagi oq minora ustiga, ya'ni o'shani oldiga Isa alayhissalom kelib tushadilar. Damashqqa tushadilar, ya'ni. Xo'p, Isa alayhissalom Damashqqa tushishligi bildiradiki, Damashq musulmonlar qo'lida bo'ladi, fath bo'ladi. Va dajjal chiqdi, Iso alayhissalom tushdi deganligi bildiradiki, bu Mahdiy zamonida bo'ladi. Shuning uchun ham o'tgan darslarda aytdik-ku, qiyomatda alomatlari xuddiki mana bu bir ipga tizilgan tasbih donlariga o'xshaydi. Uni shunday qirqsangiz, taqir-taqir hammasi to'kilib ketadi birdaniga. Bitta alomat chiqishi qolgan hammasi bo'ldi degani, bitta zamonda. Bir avlod shu to'polonlarda hammasini ko'radi. Iso alayhissalom bomdod namoz vaqtida tushib keladilar. Uning bayoni hammasi sahih hadislar bilan keladi hozir mana. İmam Ahmed Musnad'da keladi. Khalid ibn Ma'dan, Jubayr ibn Nufayr'dan u kishi Zimihmar an-Nabi sallallohu alayhi vasallam rivoyat qiladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, "Tusalihuna ar-Rum sulhan aminan wa taghzuna antum wa hum aduwan min wara'ihim. Fataslamuna wa taghnamuna, thumma tanziluna bi marjin zi tululin." Hop, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, sizlar Rumga xotirjam omonlik sulhi tuzasizlar hali. Hop, ana bu Rumga tuziladigan sulh o'tgan darsda biz uni aytdik amoratlarini, ya'ni ishoralari, undan avval nimalar bo'lish kerakligini. Chunki asli sulh degani bildiradiki, undan avval urushlar bo'lgan. Xuddiki mana Makkada Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mushriklar bilan sulh tuzdilar, qachon desa undan qancha urushlar o'tgandan keyin. Sulh urushsiz bo'lmaydi. Sulh hech qachon urushsiz bo'lmaydi. Rumga xotirjam omonlik sulhi tuzasizlar deganlar. Buni aytdik, ba'zilar hozir tushunchasi xatoligini. Bugungi kunda masalan arab davlatlarimi yoki o'zini musulmon sanagan biz tomondagi mana sharq davlatlarimi hammasini haligi NATOda nimasi borku, ittifoqligi yoki shu birlashgan millatlar mana tashkiloti deydi. O'shanga a'zoligi bor. Ba'zi nodonlar shunaqa deb o'ylaydi hozir. Mana hozir shu birlashgan millatga a'zoligimiz ana shu Rum bilan sulhimiz deydi. Yoki ba'zilar mana Muhammad Abdulloh Vahobiylik davlatiga asos solganda Saudiyada. Ya'ni o'sha Saudiya davlatiga. O'shanda albatta hech kim uni inkor qila olmaydi. Fransuzlar, Britaniya, o'shalar bilan ittifoq bo'lgan. Ular quvvatlagan Saudiya davlatini. Hali hanuz o'sha ittifoq bilan kelinyapti, ya'ni Amerika hali hanuz o'sha ittifoq bilan kelyapti. O'sha narsani Rum bilan bo'lgan sulh deydi ba'zilar. Yo'q. Rum bilan bo'lgan sulh emas, bu xiyonat bu. Biz tushuntirdik o'tgan darslarda qanaqaligini. U xiyonat bu narsalar. Men Muhammaddan Vahob xiyonat qilgan demayapman. Oli Saud xiyonat qilgan. Muhammad Vahob islomni qoyim qilaman degan. Oli Saud undan foydalangan. Muhammad Vahobdan. Uning fikridan ya'ni. Hop, endi uni hamma o'zining ishini qilgan edi qisqasi. Muhammad Abdulvahob o'zining ishini qilgan, da'vatni qilgan, xalqni mana shirkdan olib chiqqan botqoqdan. Oli Saud esa Muhammad Vahob soyasining tagida o'zining ishini qilgan. Bugun endi kuchayib olib, Muhammad Vahobni ham boshqani ham hammasini bir tenga olmay qo'ydi mana. Qisqasi bular hammasi hozirgi kunda NATOmi, Birlashgan Millatlarmi yoki Saudiya Amerika bilan ittifoqimi, bular Rum bilan bo'lgan sulh emas. Bu hammasi ular xiyonat bular.
Hop, qanday Rum bilan sulh bo'ladi desa, chunki uni alomatlarida biz aytdikki, urushlar bo'ladi. Va undan keyin musulmonlar bilan ular birga boshqa dushmanga urush qiladi mana. Hadis davomida kelyapti. Tahzuna antum va hum aduwwan min waraihim deyaptilar. Sizlar va ular orqalardagi bir dushmanga urush qilasizlar. Kimga urush qilyapti bugun ular? Yani masalan Saudiya Amerika bilan bir bo'lib ittifoq bo'lsa, xo'p, yoki Birlashgan Millatlar tashkiloti bilan biznikilar davlatlar ittifoqi bo'lsa, yoki arab davlatlaridek. Ular bilan birlashib kimga urush qilyapti ular? Masalan, Yahudga urush qilyaptimi? Ha, xo'p, mana urushyaptiku desak. Yoki Rossiyaga urush qilyaptimi masalan? Ha, xo'p, urushyaptiku desak. Yoki Shiyaga urush qilyapti masalan, urush qilyapti. Yoki Xitoyga urush qilyaptimi masalan? Yoki Yaponiyaga urush qilyaptimi? Koreyaga urush, kimga urush qilyapti? Musulmonlarga urush qilyapti hammasi birlashib olib. Qanaqa ittifoq u? Yoki mana bu yerda buni ogohlantirib o'tishimiz kerak. Ba'zi Saudiya ulamolaridan ba'zilarida shunda haligi fatvo chiqqan, Alloh afu qilsin, u fatvoni berganlarni bu yomon narsa, juda yomonki, xovorijlarga urush qilish deb tafsir qilgan mana shu narsani. Rum bilan birlashasizlarda, mana chunki boshqa bir orqadagi dushmanga urushasizlar deganda, xovorijlarga urushasizlar degan. Xovorij kim desa, keyin aho Iroq degan mana. Mana Iroq degan. Iroqda o'shanda mujohidlar endi ko'tarilayotgan bo'lgan. Yoki mana Afg'oniston degan. Ha, bugun hozir mana haqiqatdan shunday deydi, keyin mana bu joy shundoq silliqqina tushib ketadi keyin. Ha desa mana NATO ham birlashgan va yoki o'sha bugungi kunda ittifoqda Amerika bilan Saudiyaning ittifoqi desang, ular ham birlashgan mujohidlarga qarshi Afg'ondagimi u, Iroqdagimi u. Shundoq silliq tushib ketadi bu yoq keyin. Ko'ryapsizmi qanaqa yomonlikka olib keladi. Hop, keyin bu masalaga kirishamiz biz. Endi biz fiqhdan izlashimiz kerak. Ha, biz kofir bilan birlashib boshqa kofirga urush qilishimiz joiz, mana hadis dalolat. Men masalan bitta kofir bilan birlashamanda boshqa kofirga urushaman. Xoh shaxsiy bo'lsin, xoh jamoaviy bo'lsin. Farqi yo'q. Kofir bilan birlashib boshqa kofirga urushish bor narsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qildi buni, aytdi-ku. Havozin bilan birlashdilarda, Xuza'a bilan birlashdilarda Banu Bakr va Qurayshga qarshi urushdilar. Bu bor narsa. Yoki Yahudlar bilan birlashib boshqaga urushdilar. Lekin, xo'p, biz kofir bilan birlashib musulmonga bog'i bo'lsin u musulmon, xavorij bo'lsin u musulmon, urushimiz mumkinmi? Mana bu narsa mumkin emas. Qanaqa qilib bu hadisdan buni olib bo'ladi hozir? Buni aytgan ulamolar bo'lsa, o'ta marjuh gap bu. Ya'ni masalan, musulmonlar bilan kofirlar birlashtirib xavorijga qarshi urushishi yoki bog'iga qarshi urushishi. Bu o'ta marjuh narsa bu. Dalilda. Va hozir mana bu hadis ham u ma'noni qullamaydi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadis davomida qarang nima deyaptilar? Fataslamuna va tag'namun deyaptilar. Sizlar Rum bilan birga boshqa dushmanga urush qilasizlarda salomat qolib g'animat olasizlar. Ha, ana bu joyi haligi ularni belini sindiradi. Chunki biz hech qachon bog'iyni g'animat qila olmaymiz, shuni bilib olinglar. Bir toifani bog'iy desangiz yoki xavorij desangiz, shariat sizga uni zararini daf qilish uchun urushishingizga huquq beradi. Ya'ni o'ldirishingizga. Lekin uni bolachaqasini asir olish, uni molini g'animat qilishga hech qachon ruxsat berilmaydi. Shuning uchun ham buni dalili Ali radhiyallohu anhu xavorijlarga urush qilganlarida qochganini quvlamagan. Jarohatlanib majruh bo'lib yotganini o'ldirmagan. Bolachaqasini cho'ri qilmagan, mollarni g'animat qilmagan haqiqiy xavorijlar bo'lgan. Ular Ali'ni kofir degan, Muoviyani ham kofir degan xavorijlar bo'lgan ular. Ana o'shani xavorij desangiz bo'ladi. Uni oshcha xavorij bo'lmaydi, Ali'ni Muoviyani kofir degan xavorijdan. O'shani radhiyallohu anhu nima deganlar? Ikhvonuna bag'ov alayna degan. Ha, birodarlarimiz bog'ilik qilib qo'ydi degan. Hech qachon g'animat qilmagan. Rasul hadisda nima deyaptilar? Taslamun, sizlar salomat qolasizlarda g'animatlar olasizlar. Ana bu dalilki biz Rum bilan birlashib xavorijga yoki bog'iga urushmaymiz hech qachon. Rum bilan birlashib qanaqadir haqiqiy bir mushrik yoki haqiqiy bir kofirga urushamiz. O'shanigina chunki g'animat qilib bo'ladi. O'shanigina chunki g'animat qilib bo'ladi. Xo'p, biz aytdikki, o'z navbatida shuning uchun ham bu yerda hozir biz Rum bilan sulh qilganmiz, omonlik sulhi degani va biz bilan boshqa bir orqadagi dushmanga urush qilyapmiz va salomat qoldik, g'animat oldik degani dalolat qiladiki, bu dushman, ya'ni biz Rum bilan birlashib unga qarshi urush qilayotgan dushman, ya'ni o'zi sinayotgan bir dushman bo'ladi u ham. Chunki bu urush unaqangi urush emas aslida, mana qarang. Chunki salomat qolasizlar deyaptilar. Endi salomat qolasizlar degani bildirmaydi o'z navbatida haligi bironta odam hech joy tirnalmasdan chiqadi deb. Albatta urush uliksiz bo'lmaydi. Urush ulik bilan bo'ladi albatta. Lekin salomat qolasizlar deganda ummat katta zararlanmaydi bu urushdan. Xo'p, unda Rum bilan nimaga sulh tuzamiz biz? Ana bu joy bizni katta fiqhga olib kiradi hozir.
Ya'ni shunaqa urush ekanki, biz hech haligi parvo qilmay uncha munchaga yani yengib qo'yadigan dushman ekan u. Salomat qolyapmiz buni tasdig'i. Va g'animat olyapti. Ana rum bilan nimaga sulh tuzamiz? Ana bildiradiki, qancha kuching ko'p bo'lsin, karlama. Yani bu yerda ikkita dushman turibdimi? Albatta biri bilan qandaydir o'rtangda kelishuvni qilib, keyin boshqasiga urush. Aytdi-ku haligi darsda, hammangki dema birdaniga. Nimaga desa, chunki agarda sen bittasini egallay olmasang, albatta dushman uni egallaydi senga qarshi. Ana shu siyosat bor bu yerda. Ikkita dushman turibdi qarshimizda, to'g'rimi? Ikkalasi ham kofir. Agar biz bittasini egallamasak, kofir holatda bo'lsa ham hattoki, albatta dushman uni egallaydi bizga qarshi. Bugun biz mana shuni tushunmadik bizdagi jamoatlar. Oldimiz mana ikkita emas, 20 talab kerak bo'lsa davlatlar, 200 talagan davlatlar turibdi mana. Ya'ni kerak bo'lsa bu yerda hozir men faqat hali jihod maydonidagi davlatlarda aytibman. Yoki da'vatda ham xuddi shunday. Agarda o'shanda o'zimizga bunday yaqinrog'ini, moyilrog'ini agar ushlab qolmasak, albatta dushman uni bizga qarshi ushlaydi. Keyin nima bo'lasiz? Qamalda qolib ketasiz bugunkidek mana. Alloh bermaganmidi o'sha bizni mana hozirgi kunimizda, yaqin tarixda bizga moyil dushmanni? Shu joyga e'tibor qilinglar. Bizga moyil dushmanni berganda Alloh taolo. Turkiya bo'lsin, boshqa davlatlar bo'lsin. Hech kim inkor qilmaydi ularni ilmoniyligini, ya'ni ularga demokratik davlatligini, boshqasini. Lekin o'shani moyilligida unga hali qarshi ish qilinmasdan uni egallab turish kerak edi. Uni o'ziga qarshi qilib olish emas. Ha, chunki aytdik-ku, qachonki mana unga qarshi o'ziga qarshi qilib olingan zahoti, tamom nima bo'ldi desa, hamma narsa aksiga aylanib ketdi mana. O'sha narsa yotadi bu yerda. Demak, hatto bizda unaqa kuch yo'q aslida hali hammanga men qarshi chiqaman mana degan. Hatto mana hadisda hozir chiqyaptiki, shu hammanga qarshi chiqaman degan haliga dushmanni yo'q qilib yuboraman degan kuching bo'lsa ham, hattoki mana rioyasini qilish kerak, qaysidir bitta kofir dedi. U rioyasini qilish degani unga tilyoqlamalik qilib doira cholish degani emas. Indamay turish unga nisbatan. Indamay turish. Yoki kelishib qo'yish. Kerak bo'lsa, xontaxtaning tagidan bo'lsa ham. Oshchasiga ana keldi, kelishib biz bilan degan haliga qo'l berish bo'lishi shart emas. Xontaxtaning tagidan tovoq uzatib yuborish bo'lsa ham kerak bo'lsa ya'ni. Bu narsa albatta bo'lishi kerak. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hozir mana o'sha dushmanga qarshi kelishasizlar deyaptilar. Bu hadislarda hamma yo'llarini tadqiq qilib chiqqanda dalolat qiladiki, bunda musulmonlar bir ummat bo'ladi, Rum bilan sulh tuzayotganda. Bitta xilofat bo'ladi. U mashriqdan o'sha Baytul Maqdisgacha egallangan bo'ladi hamma yoq. Shuning uchun ham Rum bizga sulh tuzoladi. Ya'ni majbur bo'ladi. Va endi orqadagi dushman kim bo'ladi o'shanda? Ba'zi rivoyatlarda kelgan Fors degan. Isnodi zaif lekin rivoyatlarda. Fors degan rivoyatlar kelgan. Agar o'sha bo'lsa Iron bo'ladi bu. Iron bo'ladi. Xo'p, endi agar u bo'lmasa kim bo'ladi desa, yoki mana ortarangdagi bir dushman deganda yoki Rossiya bo'ladi, yoki mana Xitoy Putoylar bo'ladi. O'sha hammasi orqadagi dushman ular. Ya'ni haqiqatda g'animat qilinadigan, haqiqatda urush qilinadigan dushman ular. Endi Rum bilan biz birlashganimizda shuning uchun ularni yanchib tashlanadi mana. Salomat bo'lib g'animat qilib ketilinadi ularni. Nimaga desa, chunki birinchidan o'zi bir katta ummatmiz biz, ikkinchidan biz bilan Rum turibdi yonimizda. Ya'ni bu Rum degani Yevropa ittifoqimi u, Amerikami, hammasi shuncha kirib ketadi. Bugun kunda masalan Amerikaning o'zi shundoq hali aytilayotgandek sanksiyalar nimalar jazolar qo'yib Rossiyaga dodirat tashlayapti-ku masalan. Rossiyani ham Xitoyni ham. U hali urushsiz. Shunday iqtisodiy tomondan ya'ni. Dodiratib tashlayapti. Bu bildiradiki, demak, agar urush bo'lsa, haqiqatda yakson qilib tashlanadi. Rossiya bormi, Xitoy bormi, farqi yo'q ya'ni. Ustiga musulmonlar bilan g'arb quvvat qo'shilsa bu yerda. Ularni yakson qilib tashlanadi. Endi ba'zilar hozir chiqib, buni rus bu deyapti. Ya'ni Rum bu rus deyapti. Biz rus bilan birlashib Amerikaga urush qilamiz deyapti. Ba'zilar g'arbga urush qilamiz deb. Bu xato tushuncha. Ularni bunga majburlayotgan narsa bugun kundagi voqelik. Yamda qarab turib aytishyaptiki, bugun kunda masalan, Rossiya ko'pincha o'rlashib yuribdi mana bu yerda, Suriyada. Mana qarasangiz, turk bilan mujohidlar ittifoq tuzayotibdi ba'zilari hozir. Mujohid deb nomlasak. Va turk bo'lsa kim bilan tuzayapti? Rossiya bilan tuzayapti. Ha, demak, hozir biz Rum bilan sulh tuzamiz deganda kim bo'ladi u? Go'yoki mana bu yerda turk boshchiligida
Rossiya bilan ittifoq tuzamiz. Kimga qarshi desa, Amerikaga qarshi. Chunki bugun kimga qarshi? Amerikaga qarshi. Bu tushunchaga odamlarda voqeligi sabab bo'lyapti. Biz aytamizu, voqelik bilan hadis yechilmaydi, ilm bilan hadis yechilinadi. Voqelikni so'rasangiz, 2 yil avval turkmasmidi Rossiyaga samolyotini urib tushirgan, to'polon qilayotgan Rossiyani Amerika bilan bir vaqtida turklar. Inqilobdan avval turklarda, inqilobidan avval. Turk kim bilan bir edi? Inqilobdan avval turk Amerika bilan bir edi. Kimga dag'dag'a qilyotuvdi? Rossiyaga dag'dag'a qilyotuvdi. Samolyotni urib tushirib. Bu voqelikka qarasangiz, voqelik bir kunda o'zgarib ketadi. Hozir ham xuddi shunday, bir kunda o'zgarib ketishi mumkin. Shuning uchun voqelik bilan yechilmaydi hadisda. Bu yerda Alloh alam bu bayit ehtimol, ya'ni rus bilan birlashib turib biz boshqa dushmanga urushamiz. Xususan bu ta'vilga ba'zilar majbur o'qigan narsa orqadagi bir dushman degan joyi. Chunki orqa deganda o'sha haligi mana okeanning orti tushuniladi deydi. Okeanning ortida kim bor? Amerika bor deydi. Bu tushuncha endi to'g'ri kelmaydi. Nimaga desa, chunki bugun biz ko'rib turibmiz, Rossiyaning quvvati unaqa quvvat emas. Bugungi kunda Rossiya yemiril tamom bo'layotgan davlat. Xohlasin, xohlamasin, kim xohlasin, kim xohlamasin, hamma tomondan, iqtisodiy tomondan, ma'naviy tomondan va xalq o'zi millat tomondan tumanlikka qarab ketayotgan, hamma tomondan yemirilib tamom bo'layotgan davlat. Bu pitirchilib yotganligi, bu haligi so'yilgan qo'yni pitirchilashi bu. Unaqangi quvvatdan emas bu. O'zini ko'rsatayotganligi, ya'ni. Shuning uchun bu yerda quvvat haqiqatda haligacha g'arbda. Quvvat g'arbda. Va yana Rossiyada bunaqangi iqtisodiy Amerikaga o'tkazayotgan yoki Yevropaga o'tkazayotgan ta'ziqi ham yo'q masalan. Shundan ham bilib olasiz quvvat kim tomonidaligini. Ana qarang hozir voqelikka masalan. Biz yana takror aytyapmiz, buni hozirgi zamonga tushirmaymiz. Lekin xo'p, agar o'sha davlatlar tursa demoqchimiz o'sha zamongacha. Bu Rossiya bo'lmaydi. Ya'ni biz ittifoq tuzayotgan davlat. Chunki o'zi hech qachon tarixdan ruslarni Rum deb nomlanmagan, hech qachon. Biz lug'atdan ham chiqib ketamiz hozir unda. Ruslarda hech qachon Rum deb nomlanmagan tarixdan. Rum deb Yevropa kelgan mana bugungi kunda unga avval mana Istanbulda bo'lgan bular, Istanbuldan avval bular Baytul Maqdisda bo'lgan, keyin Baytul Maqdisdan Istanbulga ko'chdi, Istanbuldan Italiyaga ko'chdi, Italiyadan uyoq Yevropaga aylanib ketdi, Yevropadan keyin ketdi Amerikaga. Kashf qilingandan keyin ular. Amerikaga ketdi ular. Bu hammasi dalilki, Rum o'zi lug'atda ham Yevropa va Yevropadan Amerikaga ketgan amerikalar hammasi o'shalar Rum sanaladi. Rus esa bayt ehtimol, ya'ni qisqasi ana shu dushman bilan biz ittifoq tuzamizda sulh, xotirjam omonlik sulhi va biz orqa dushmanga keyin urush qilamiz. Mana bugungi kunda borayotgan holat ham shunga o'xshayapti. Borayotgan holat. Masalan qarang, bugungi voqelikda Rossiya bugungi kunda Suriyada biror jihodiy jamoatni yoki biror shu qo'liga qurol olgan jamoatni haligi mo'tadil jamoat deb hisoblamaydi Rossiya. Hatto Jayshul Hurdi ham. Hatto Jayshul Hurdi ham yoki mana Ahrori Shomni ham hech qaysini haligi mo'tadil jamoat hisoblamaydi Rossiya. Bashorga qarshi chiqib qo'liga qurol olgan hammani bir xil terrorist sanaydi. Bir xil terror hamma Rossiya nazdida. Ammo Amerikaga qarang. Amerika Jayshul Hurdi, Ahrori Shomni terroristik jamoat deb hisoblamaydi. Hatto kerak bo'lsa ularga yordam beradi. Ularga yordam beradi kerak bo'lsa. To'g'ridan to'g'ri bo'lsa ham ba'zi bir davlatlar orqali yoki boshqa orqali. Ular hozirgi kunda masalan Al-Qoidani yoki Talibonni yoki davlatni ana shu jamoatlarni terroristik jamoat sanaydi. Ana shu jamoatlarni. Endi bu bildiradiki, haqiqatdan kim bizga moyilroqligini mana. Mana kim bizga moyilroq mana qarang. Rus hammani bir tekisda qarayapti. Ular bo'lsa ajratayapti mana. Ana shu ham bildiradiki, o'zi kim bizga moyilroqligini. Xo'p. Xususan hozirgi zamonda, hozirgi kunda masalan, Tolibon bilan shuncha urushlardan keyin endi nima chiqyapti mana? Shunday taklif chiqyaptiki, boshqa jamoatlarga nisbatan qaralganda bu yumshoqroq deyapti, Tolibon aytishyapti. Amerikadagi siyosiy tahlilchilar, hali Amerikadan chiqqan nima emas bu. Siyosiy tahlilchilar aytyapti. Yoki masalan Al-Qoida deyapti mana. Narigidan ko'ra davlatdan deyapti, yumshoqroq deyapti. Demak, hatto ular o'zi shundan ajratib boryaptiki, urush uzoq yillardan beri urush bo'lavergandan keyin bular bilan endi mufovaza qilishga o'tish kerak, urush foyda yo'q deyapti. Yaqin kecha kunduzda ularni bir siyosiy tahlilchisi shunaqa chiqib gapiryapti mana.
bu cemaatler bilen indi mufavaza kılış gerek. Başka siyasi yaplaşış gerek. Başka ilacı yok diye. Çünkü ilik uruçta kuruk bizem ziyan kuru yapız, ularım ziyan kuru yap diye. Bana bu bildirdi ki inşallah yakın gelecekte hani uruç devam et olursa, toktalmazdan. Uşa narsa ularga tasir kılad elbette. Yani ana şu fikirde bir adı ularga. Fayda yok uruçtan. Degen fikirde bir adı ularga. Ne bakış gelirse kandidir bir tinçlik sulhunu tuzuş gerek. Bilemez biz onu takip hiç kaçan ettik utken derste. Endi hammasi xotirjam bo'lib qoladigan gap yotmaydi. Uni tagida xiyla yotadi. Lekin u narsa kerak, bizga ham kerak, ularga ham kerak o'sha narsa. Ana shu holat olib boradi. Bizdagi holatga ham xuddi shunday, boshqa arab davlatlaridagi hamma holatlarda shunaqa narsa holatga olib boradi ya'ni. Xo'p, fatazlamun va tag'namun dedilar mana. Sizlar salomat qolasizlar va g'animatlar olasizlar. Ana bu urush Rum bilan birlashib turib orqadagi dushmanga bo'lgan urush musulmonlarni quvvatlanib olishligiga sabab bo'ladi. Yana kuchayib olishligiga. Tasavvur qiling, agar Xitoy yoki Rossiya yoki mana u orqadagi boshqa dushmanlar yoki Iron masalan ozmuncha quroli bormas ularda ham. Shuncha davlatlarda agar quroli bizga o'tsa, ya'ni u davlatlar sinib. Tasavvur qilyapsizmi qancha davlat bor sharqda? U davlatlar hammasi agar bizning kuchimiz ostiga o'tsa, bu katta g'animat bo'ladi bu. Ana u Rumga qarshi tura oladigan endi g'animat bo'ladi bizga. Fataslamun va ta'namun deyaptilar. Bu musulmonlarga mana foyda bo'ladi. Summa tanziluna bi marjin zitululin. So'ngra kelib zitulul degani tepaliklar degani. Tepaliklar bo'lgan marj ya'ni bir yaylovga tushasizlar. Ya'ni haligi tomondan kelasizlarda mana bu joyga kelib tushasizlar. Demak, bu bildiradiki biz Rum bilan birlashib turib urush qilgan ketgan bo'lamiz mana tepaga. O'sha tepaga degan bu ham o'sha davlat qiladiki o'sha tomonlarga vallohu alam. O'sha rusmi u Eronmi u tepa tomonlar Xitoymi u qayerga bo'lsa ham ketilgan bular urush qilgan. Ularni yengib kelib demak keyin bir yaylovga tushamiz qaytib kelib. Marj degani yaylov. Zi tulul tepaliklar bor yaylov. Ya'ni past baland tepaliklar bor yaylov. Bu hozirgi kundagi masalan haligi Shom yerlariga qarasangiz Iordaniya, Lubnan mana shunaqa joylar. Yam yashil joylar hech bir tekis joyda topmaysiz. Xosatan Lubnan yerlariga qarasangiz xuddi shunaqa. Hech bir tekis yer yo'q. Faqat tog' tepalik, pastlik, tepalik, pastlik, ko'kalamzorlar shunaqa joylar. Ana shu joyga tushasizlar qaytib kelib deganlar. Hop, Rum bilan hali ham sulhimiz bor. Shunda fayaqumu rajulun minar Rum Rumliklardan bir kishi turadida fayarfa'u saliba. U xochni ko'taradi deganlar. Va yaqul xochni ko'tarib ala g'alaba salib deydi. Ogoh bo'linglar, bilib qo'yinglarki, xoch g'olib bo'ldi deydi. Mana bu bildiradiki, Rum o'zini hozir urushini bu yerda diyonat urushi sanab urushadi. Bugungi kunda Rum, ya'ni Yevropa yoki Amerika qayerga urush qilayotganligini ko'rsangiz, hech qayerga diniy urush qilyapman deb urush qilgan yo'q. Tilida. Ular nima deyapti? Bugungi kundagi urushlarni hammasini demokratiya uchun urushyapmiz biz. Demokratiya yo'lida ya'ni hamma o'zining huquqini olish kerak. Iroqqa kirganda ham xuddi shunday demokratiya o'rnatish uchun kirganmiz deb kirgan. Afg'onga kirganda ham xuddi shunday demokratiya o'rnatish uchun kirganmiz deb kirgan. Suriyaga kirganda ham shunaqa deb kiryapti. Yoki Misrga ham xuddi shunday qayerda urush bo'lsa kirgan bo'lsa hech qayerga ular diniy urush deb kirmaydi. Nimaga desa chunki agar solib urushi deb kirsa biladiki uning oqibati yomon bo'ladi. Ya'ni xoch urushi deb kirsa ular u diyonatga aylantirib yuboradi o'rtada urushlarni. Hamma qalbida o'zini iymoni bor musulmonman degan odam keyin qo'zg'alib yuboradi ularga qarshi. Shuning uchun ular hech qachon bugun diniy urush deb yurish qilganligi yo'q hech qayerga. Balki buni demokratik urush deb urush qilinyapti. Xo'p, va bir marta George Bushni og'zidan chiqib ketgan Iroqqa kirgan paytda biz solibiy urushni boshladik deb gapirib yuborgan George. O'shanda solibiy urushni boshladik biz deb yuborgan. O'sha gapini keyin birdaniga chiqib orqasidan siyosiy tahlilchilar to'g'riladi. Buni haligi George Bush hissiyotdan gapirib yubordi, boshqa to'g'rilab qo'yishdi. Bu bildiradiki, ularda aslida qalbida u narsa bor, o'sha salibiy urush degan narsa. Faqat bugun ular uni gapirmayapti xolos. Shuning uchun Obama chiqib o'z tilidan gapirgandi. Biz islomga qarshi urushganimiz yo'q degan. O'zi gapirgandi. Islomni biz ehtirom qilamiz degan. Biz degan haligi terrorchilarga qarshi urushyapti islom nomi ostidagi. Islom undan bari deyapti. Shunaqa deb gapirgan. Istasanglar internetda bor bu gaplar uni. Bu bildiradiki,
Demek ular hazır bu urushlarini Solibiy degan urushni demokratik degan libos bilan yopgan ular. Ana unda esa ular keyin o'shani basharasini ochadi ular mana. Solib g'olib bo'ldi deydi. Ya'ni xoch. Ya'ni urushi uni diniy urush ekanligini e'tirof etadi. Bu hiyla bu. Ularda hozirgi kundagi biz demokratik uchun urushyapmiz, boshqa uchun urushyapmiz degan narsa ya'ni. Masalan, Muhammad Mursi Misrda qanaqa yo'l bilan g'olib bo'lgandi? Agar demokratiya uchun urushayotgan bo'lsa ular. Va Muhammad Mursiyning da'vosi nima edi? Yoki bugungi kundagi Erdo'g'onning da'vosi nima? Nimaga ular qarshi bunga? Demokratiya bo'lmay boshqa nima ularni da'vosi? Muhammad Mursiy ham xuddi shunday demokratik davlat qilaman deb chiqdi. Qo'parib tashlashdi shuni ham. Yoki Erdo'g'onga ham harakat qilishdi. Demak, ularni da'vosi demokratiya mana. Agar demokratiya uchun urushayotgan bo'lganda ularga nimaga urush qilishdi? Sezini olib kelib qo'ydi o'rniga masalan. Bu bildiradiki, u bir hiyla bu. Qisqasi o'shanda xochni bir ko'taradi, xoch g'olib bo'ldi. Endi bu aslida noto'g'ri edi bu odamni hozir bu qilgan ishi. Chunki qanaqa xoch g'olib bo'ldi? Musulmonlar urushga yurdi. Shuning uchun ham hozir mana musulmonlardan bir kishi turadida fayaqumu ilayhi rajulun minal muslimin. Musulmonlardan bir kishi turadida fayaqtulu haligi rumlik xochni ko'targan odamni o'ldiradi. Fa'inda zalika taqdiru rum. Ana shu paytda esa rum xiyonat qiladi. Hadis subhanalloh shunaqa foydalarga boy. Agar o'tirib tahlil qilsak tugamaydi bu hadis nimasida darsi. Endi qarang, bunday ko'rinishda aslida xiyonatni kim boshladi hozir? Xochni ko'tardi u indamay. Hop, musulmonlardan bor haligi odam bitta musulmon bor buni o'ldirdi. Bir qarashda hadisdan go'yoki tushuniladiki, musulmonlar xiyonat qilib qo'ydi, o'ldirib qo'ydi Rumliyni. Lekin hadisga qarang, Rasululloh kim xiyonat qiladi deyaptilar. Ana shu paytda Rum xiyonat qiladi deyaptilar. Nega? Bu tarafkashlikmi? O'zimizni haligi ishimizni xiyonat deb nomlamasdan Rumnikini xiyonat deb nomlash. Nauzu billah, Rasululloh nima qilmaydilar. Hozir bu yerda shunaqa foyda borki, demak, biz masalan bir ummatmiz qarang. Shu ummatni ichidan, endi bu hadisdagi voqeani aytmayapman men umuman. Bitta buzov chiqib shirriqlab qo'ysa, hamma joyda rasvo qilib qo'ysa. Bu ummatni nomidan bo'lgan ish deb qabul qilinmaydi hech qachon. Toki ummat o'sha narsani o'zi e'tirof etib biz qildirdik mana shuni demaguncha. Mana bu yerda hozir solibni ko'tardi bu odam. Xo'p, noto'g'ri bu solibni ko'targanda uni haqiqatdan ham musulmonlar g'azabi keladigan ish bo'ldi bu. Hech qachon solib g'olib bo'lgan yo'q edi, musulmonlar urushda yurdi. Hop, o'z navbatda qarang o'sha yerda mana musulmon boshqa rivoyatda kelgan haligi musulmonlar aytadiki, balillahu g'olib kazabdi deydi. Sen yolg'on aytding, ey aduvulloh deydi. U Allohning dushmani. Balillahu g'olib, Alloh g'olib bo'ldi deydi. Shu lafzga qarang. Kazabda ya adu Alloh degan lafz. Mana bu bildiradiki, Rum bilan bizning sulhimiz haligi laganbardorlik sulhi bo'lmaydi. Ya aduvulloh deb gapiriladigan sulh bo'ladi. Bugungi kundagi bu ya aduvulloh deyiladimi Rum bilan sulh deyotganlar. Mayli, mavzudan chiqmaylik. Qisqasi o'shanda Rum turib bu xochni ko'targandan keyin musulmonlardan bir kishi turib shunaqa degandan keyin haligini o'ldiradi qisqasi. Bu musulmonlarni o'sha yerdagi shaxsni o'zboshimchaligi bo'ladi. O'zboshimchaligi bo'ladi. Hech qachon qiyoda, ya'ni boshqaruvdan buyruq kelmagan yerdan o'ldir o'shida xochni ko'targan odamni deb. Chunki Rum bilan bizni ittifoq sulhimiz bor. Sulhan aminan. U bizdan birontaga tegmaydi, biz undan birontasiga tegmaymiz. Xo'p, shunda tegib qo'ysachi desa, tegib qo'ygan odamni shu nimaga ummatni vazifasi bo'ladi, guvohi bo'ladi u. Bugungi kundagi yana hamma jamoatlar o'rtasidagi fitna ham xuddi shundan chiqyapti. Hamma jamoatlar. Nimaga desa, chunki mana bir jamoat bilan sulh tuzadida, keyin bittasi buzov bir rasvo qiladi hamma joyda. Keyin keladi hammasi to'polon qilib, buzning ittifoqi deydi. Ha, u ittifoqni buzgan degan gap uchun lozimki, mana bu yerda u jamoatdan shunaqa isdor, ya'ni buyruq chiqqan bo'lishi kerak. Biz buzdik mana ittifoqni degan. Mana ikkita shuda buzov buzib qo'ysa u chiqmaydi unaqa gap, ittifoqni buzibdi degan gap. Agar o'sha buzovni ishi uchun sen endi to'dalashib kelsang, ittifoqni buzibsan deb sen xoin bo'lasan. Mana bu yerda chunki rostdan xuddi shunday deyaptilar. Musulmonlar xiyonat qilgan demayapti, Rum xiyonat qilgan deyapti. Nimaga desa, chunki bitta buzovni ishini deb butun ummatga qarshi ittifoqni buzib kelaveradimi? Ha, mayli o'sha buzovni bir narsa qilaylik. Yo'q, bugungi kunda xuddi shunday. Masalan, aytyapmiz u. Chiqib ommadan taklif beryapti hozir palon jamoatga deb. Bittasi chiqyapti masalan bir jamoat, mujohid jamoat, o'zini mujohidman degan musulmon jamoat chiqyapti, bitta musulmon jamoatga taklif beryapti ommadan. Ha, nimaga ekan desa, hul quruq bitta hammasi kofir deyapti. Tolibonmi, Al-Qoida mi, qaysi bo'lsa ham. Nimaga kofir ekan desa aytyaptiki, chunki bular deydi, palon joyda bizga deydi, mana bir mana kofir bilan birlashib hujum qildi deydi.
bo'ldi men shu uchun shunaqa kofir bo'ladim hammasi. Uni ustiga hali bu yerda o'zi u kofir jamoat deganida ham o'zi shubha bor. U xo'p u uni kofir deydimi yo'qmi? Sen kofir desan xo'p. Ha u senga nisbatan hujum qilganda nima deb hujum qilyapti senga? Uni tabili bormi yo'qmi? O'ziga qaramaydi. Yoki uni o'sha jamoatdan shunaqa izdor chiqdimi o'zi buyruq? Rasmiy. O'shanga birlashib turib shunga hujum qil degan. Yoki uni ichidagi afrodlar qildimi uni? Shaxslar. Unga qaramaydi u. O'z navbatda bular ham bunga nisbatan. Bular ham bunga nisbatan. Ya'ni bir paloncha bilan birlashib bizga hujum qildi deydi. Xo'p, hujum bo'pti ham bil fi'l. O'shaning ichidagi odamlar qildimi? Jamoatdan isdor shunaqangi buyruq chiqdimi? Ha, bu narsani hali biz qarang mana o'zimizni ichimizda qo'llolmayotgan bo'lsak shu qoidani. Ya'ni bir jamoat ichidagi bitta buzov qilgan ishiga jamoat mas'ul emas. Hech qachon. Chunki u buzovlarni eplab bo'lmaydi hammasini. Endi men shu ta'sirliroq bo'lsin deb o'shanaqangi odamlarga shunaqa deb nomlayapman, buzov deb ya'ni. Shundayda haqiqatan ham aslida. Gapga kirmaganda nima bo'ladi? O'shanaqa bo'ladi-da ya'ni. Unga hech qachon jamoat mas'ul bo'lmaydi. Hakim o'shanda jamoatni bo'yniga tashlasa buni gunohini, albatta jamoat mas'ul nimadan qarash kerak, o'shalarni to'g'irlash kerak, lekin eplab bo'lmayapti, nima qilinadi? Eplab bo'lmasa nima qilinadi endi? Ana o'shanda endi bizdan soqit, Alloh taolo o'sha javob beradi. Mana bu yerda ham shuning uchun qisqasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlar xiyonat qildi demayaptilar, musulmonlarga Rumlarni o'ldirganda. Balki Rum xiyonat. Rum xiyonati nima bo'ldi desa, Rum xiyonati shu bo'ldiki, ana shu bitta odamning gapini deb bizga hammaga buzvordi ittifoqni. Biz hali hanuz ittifoqda turgan edik. Ittifoqda turgan edik Rum bilan. U buzvordi o'shani. Endi zalika taqdir Rum deyaptilar mana. Ana shu paytda Rum xiyonat qiladi. Hop, nima qiladi xiyonat qildi desa, haligi 81 ostida keladi. Va takunul malahimu. Ana unda keyin malhamalar boshlanadi. Ana unda malhamalar boshlanadi. Fayajma'una lakum. Ana unda sizlarga ular qo'shin jamlaydilar. Fayatunakum fi samanin ghoya. Sizlarga 80 ghoya, ya'ni bayroq ostida keladilar. Ma'kulli ghoyatin 10 alaf. Har bir bayroq bilan esa 10 ming. Bu yerda 10 ming deyapti, boshqa rivoyatda 12 ming deb kelgan. O'sha rivoyat olinadi. 12 ming tadan har bir bayroq ostida qisqasi 1 millionga yaqin askar bo'ladi. 1 million. Bu ana bu haqiqiy yuqorida aytilgandek, masalan, NATO mi? Birlashgan Millatlar mi? O'sha g'arb tomonidan. Ana o'shanaqa narsa bo'ladi. Hammasi bular mana 10 ming bayroq ostida yetib kelishadi keyin. خب ثم رواه احمد عن روح عن الاوزاعي به وقال فيه فعند ذلك تقدير الروم ان شبيت الروم خيانات قلاده فيجمعون للملحمه ملحمه جملنا هكذا رواه ابو داود وابن ماجه من حديث الاوزاعي به بو البته وش ما حديث زمان ده بولاد mana bunda anaga hadislar hammasi birlashtirganda shu ma'no chiqadi chunki o'sha paytda Rum dobiqqa kelib tushadi 80 ta bayroq bilan dobiq yoki a'moq Suriyadagi joy bu o'sha yerga kelib tushgan paytda Rum o'sha yerga kelganda u yerda o'shanda Rasululloh aytganlar Madinadan shunda bir jayish chiqadi yer yuzidagi eng yaxshi odamlar bo'ladi deganlar. O'sha dobiqqa kelgan Rumga qarshi turish uchun chiqadi. Ana o'sha Madinadan chiqib kelayotgan lashkarlar o'sha Mahdiyga bayat berib kelayotganlar bo'ladi. Rumni qarshisiga. Faqat taqaddama fi hadisi Auf ibn Malik fi sahih al-Bukhari fa ya'tunakum tahta samanina ghoya tahta kulli ghoyatin 12000. Mana o'sha rivoyat Buxoroda kelganda 12000 deb kelgan. Ya'ni 80 bayroq ostida kelishadi, har bir bayroq tagida 12 ming tadan. Hop, hakada fi hadis Shaddad ibn Abi Ammar al-Mu'azin fa yasirun ilaykum bi samanin bandan tahta bi kulli bandin 12000. Mana boshqa rivoyatda 12 ming deb kelgan. Endi bu yerda bir narsa borki, shu hadis mana shu lafzidan ba'zi odamlar hozirgi kunda aytadiki, demak o'sha paytda texnologiya yo'q bo'ladi deydi. Nimaga desa, chunki texnologiya bo'lsa bugun kuni nima ko'rib turibmiz, uzoqdan urib qo'yaveradi-ku, 1 million askar yetilib kelishligi nima hojat? To'g'rimi hozirmi? Narigi qit'adan turib uryapti kerak bo'lsa. Raketa bilanmi, samolyot bilanmi kelib urib ketaveradi. Mana bu bildiradiki, demak texnologiya yo'q bo'ladi, uzoqdan turib urolmaydi. Shuning uchun endi kemaga minibmi, shunaqangi yelkanli kemaga yoki boshqaga nimaga minib bo'lsa ham keladi-da, o'sha yerga Suriyaning sohiliga tushadi, dobiq a'moq o'sha yerda ya'ni. O'sha yerga tushadi. O'sha yerdan ya'ni musulmonlarga urush qiladi deyishgan. Yana bir yerda bir foyda bor. Xo'p, nimaga aynan dobiq yoki a'moqqa kelib tushadi o'sha yerdan ya'ni? Xo'p, bu bildiradiki, mana bu tomonlarda, sharqiy tomonlarda ularda ittifoqdoshi qolmagan bo'ladi. Ko'ryapsizmi, biz qachon Amerikaga urush qilamiz? Bugungi kunda mana shunaqaki holatimiz, agar Amerikaga urush desangiz, birdaniga mana yerda o'zi sizni sharq davlatlarini o'zi yo'q qilib yuboradi. Chunki hammasi o'shalarning qo'l ostidagi davlatlar.
Aksara. Ha, demek ularda bizde mana bu içimizde ittifoqdoshi qolmagan bo'ladi. Bo'lmasam ular ittifoqdoshi bilan har qachon bizga urush qiladi. Qachon bo'lsa ular ittifoqdoshi bilan bizga urush qiladi. Ular ittifoqdoshi qolmagandan keyin biz mana bu yerda keyin ularga qarshi ular keyin o'zi bizga qarshi kelishga majbur bo'ladi. Ular o'zi bizga qarshi kelishga majbur bo'ladi. Endi texnologiya bo'ladi desak ham xo'p. Nimaga unda kelyapti desa, mana shu ma'no yechib beradi. Kelganligini sababi chunki masalan Iroqqa qilgan urushida ham Amerikani yoki Afg'onistonga qilgan urushida ham qarasangiz hech qachon ular o'sha yerdan turib urgani yo'q. Unaqa qilib urolaman degani bilan u ozmuncha taklifot ulardan talab qilmaydigan narsa emas. Ya'ni ozmuncha katta xarajat ketmaydi yerda uzoqdan turib urib qo'yish uchun. Urganda ham qayerini xo'p uradi. Bitta joyda urar, ikkita joyda urar, shu joyda urar uzoqdan turib. Butun mana bu yerda Sharqdan Baytul Maqdisgacha bitta davlat bo'lib turgan bo'lsak, biz qay joyimizda uradi bu? Qayerda urib ipil oladi? Bu o'tgan urushlarda ham shuning uchun qarasangiz, uzoqdan turib urib qo'yolardi, lekin uni o'sha ketayotgan xarajatini, qiyinchiligini ular yaxshi bilardi. Shuning uchun kelardi, nima qilardi? Yo mana Tojikistondan, Qirg'izistondan, O'zbekistondan baza quradida, borib urib keladi Afg'onistonni. Yoki mana Saudiyadan baza qurib borib Iroqda urib kelgan. Yoki mana Suriyadan baza qurib borib urib kelyapmiz uzoqlar. Mana bu bildiradiki, ular demak qurayotgan bazasi qolmaydi. Hamma joyda bugun bazasi bor ularni. Shuning uchun keyin oxiri o'zi kelishga majbur bo'ladi. O'zi kelib tushishga majbur bo'ladi. Xulosa endi hech kim qat'iy aytolmaydi. Ya'ni o'sha texnologiyalar bo'ladimi, yo'qmi? Ehtimol bo'lmas. Ehtimol bo'lar. Hop. Yana Imom Ahmad Musnadida keladi. Isnod bilan Usayr ibn Jabirdan rivoyat qilinadi. Qola o'sha kishi aytadilar: "Hajat rihun hamro bil Kufa." Kufada qizil bir shamol esdi. Ya'ni hamma yoqda chang bosib bir shamol esgan. Faja'a rajulun laysa lahu hijira illa Aba Abdullah ibn Mas'ud. Ja'at as-sa'a. Bu odam shunda haligi yugurgilab keldi. Hijira degani haligi hech boshqa gapi yo'q edi, dardi degani hijira. Illa shu yo'y Abu Abdullah ibn Mas'ud qiyomat soati qoyim bo'ldi deb gapirishdan boshqa g'ami yo'q edi. Ya'ni qisqasi haligi vahma qilib Abdulloh Mas'udni oldiga qichqirib keldi, qiyomat bo'ldi, qiyomat bo'ldi deb. Va kana muttakiyan Abdulloh Mas'ud yonboshlab yotgandilar, fajalas o'tirdilar. O'tirib aytdilarki, inna sa'ata la taqum hatta la yuqsama mirosun. Qiyomat soati qoyim bo'lmaydiki, hatto miros taqsimlanmay qo'ymaguncha dedilar. Ya'ni sen shoshilma. Har narsaga qiyomat bo'lmaydi. Har odam qizil shamol esganiga hamma yoqda vahm bo'lib ketadi-yu, qop qorong'i bo'lib. Shuning uchun qiyomat bo'ldi deb yugurgilab keldi-da. Abdulloh Mas'ud aytdilarki, qiyomatda alomatlari bor. O'sha siz bo'lmaydi qiyomat deyapti. Qiyomat bo'lmaydi, hatto miros taqsimlanmay qo'yilib, g'animat bilan xursand bo'linmay qolmaguncha. Ya'ni qiyomat oldi mirosda taqsimlanmay qo'yadi. G'animatlar bilan xursand bo'linmay qo'yadi. Odamlar aytishki, minmadak, nimadan bo'ladi bu? Nimadan ya'ni g'animatlar taqsimlanmay, miroslar taqsimlanmay qo'yadi. Aytdilarki, aduhun yajma'una li ahli al-islam va yajma'u lahum ahli al-islam. Wa ana habiyadihi nahwa ash-sham. Qala ar-ruma ta'ni qala na'am. Alloh hazrat aytdilarki, bir dushman bor, islom ahliga qarshi qo'shin jamlaydi va islom ahli ham ularga qo'shin jamlaydi dedilar. Mana qarang, yuqoridagi malhamadan avval bo'lgan sulhda ana foydasini qarang, Rum ham kuchayadi. O'zlariga o'sha 80 bayroqni jamlaydi aytdik-ku. Kahamli al-mar'a dedi. Haligi bir ayol tug'adigan oychalik, ya'ni 9 oy Rum jamlanadi 80 bayroq ostida. U o'sha asnosida musulmonlar ham butun yer yuzidan jamlanadi Rumga qarshi, ya'ni. Demak, ana o'sha dushman sababdan qo'lini Shomga ishora qildi, mana aytdiki, ya'ni o'sha Shomda jamlanishlik 80 bayroq ostida kelishligiga ishora qildi. Kim u desa Rummi deganda ha dedi. Hop, mana bu demak bildiradiki, o'sha Rumga qarshi urush oson bo'lmaydi. Rum bilan birlashib narigi dushmanga qarshi urush qilish oson bo'lishi mumkin. Taslamun taqnamun degandek. Lekin Rumga qarshi urush oson bo'lmaydi. Ya'ni bu Birlashgan Millatlar yoki o'shanaqangi Yevropa ittifoqiga boshqaga qarshi urush. Nimaga deganda aytilyaptiki, mana meros taqsimlanmay qo'yadi. G'animat bilan xursand bo'lmay qo'yadi. Ya'ni bu bildiradiki, merosni beradigan odam yo'q. Qachon meros taqsimlanmay qo'yadi desa, oladigan odam qolmaydi. Bitta odam o'lyapti mana, ortdan puli qolyapti. Endi merosini berish kerak bo'lsa, uni kim otasi oladi merosini? Ota yo'q, ota ham o'lib ketgan. Xotini olar merosini, xotini ham o'lib ketgan. Xo'p, bolasiga beraylik meros desa, bola ham o'lib ketgan. Bombada qolibmi, boshqa bo'lib o'lib ketgan bola ham.
mirasla oledigan odam yo'q. Va g'animat bilan xursand bo'ladigan odam yo'q. Ya'ni kim g'animatni oladi? Hamma o'lib ketgan. Mana bu bildiradiki, urush haqiqatda malhama deyiladi shuningdan. Ya'ni hamma qirg'in barot bo'ladigan urush. Agar islomda ana shunaqa qirg'in barot bo'lmasligi uchun endi qarang. Malhama bo'lmasligi uchun urush bo'lmasa va o'sha bo'lsa urush bo'lmaydi endi deydigan fikr bo'lsa, mana hozir holat noto'g'ri holat bo'lish kerak. Buncha to'polon nima qilasizlar? Qo'yda tinchgina o'tiringlar degan bo'lishlari kerak Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Hali u malhama bo'lgani yo'q. Bugungi kundagi 4 ta, 5 ta, 10 ta, 20 ta odam bomba tagida qolib ketganiga, bolachalar, ayollar o'lib ketganligiga ba'zi chiqib masalan jirilladi-yu. Sen urushing qanaqa urush? Rasululloh zamonida shunday bo'lganmi? Rasululloh zamonida bolachalar o'ldirilganmi? Rasululloh zamonida ayollar o'ldirilganmi deydi. Bu nodon asli kim uni o'ldirayotganiga ham qaramaydi. Xo'p, o'shalar endi o'sha yerda mujohidlar sabab bo'lyapti, to'g'ri. Ya'ni mujohidlar sabab bo'lyapti deganda mujohidlar borligini bahona qilib uryapti, to'g'ri. Xo'p, nima qilish kerak shu uchun? Yechim nima? Siz ular aytadiki, shuning uchun urushmaslik kerak deydi. Ya, agar urushmaslik kerak bo'lsa, mana bu yerda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nimaga nima edi musulmonlar ogohlantirib ketmaganlar? Qirg'in barot bo'lar ekan, meros oladigan odam qolmas ekan, g'animat bilan xursand bo'lmay qolar ekan, tatimay qolar ekan g'animatlar, ya'ni. Urushilmas edi o'shanda ham unda. Urush o'zi shunaqa bo'lar ekan mana. Islom ahliga jamlanadi, islom ahli ularga jamlanadi. Nima qilar ekan Rum jamlansa, taslim bo'lib qo'yib yuborish kerak ekanmi endi hamma yoqqa Rumni kiringlar deb? Islom ahli ham ularga jamlanish kerak ekan mana. Hop, qala Roma ta'ni dedi. Ha dedi ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud aytlarki, "Va takunu inda zakumul qitalu raddatun shadida va firoya riddatun shadida." Mana shu paytda jang qattiq orqaga qaytish bo'ladi degan. Bir voyatda qattiq murtadlik bo'ladi degan. Ya'ni hozir bu yerda ma'nosi shuki, Rum mana 80 bayroq ostida kelganligini ko'rganda bir hozir bir voyat ma'nosidan chiqadiki, qattiq orqaga qaytib o'radi. Ko'pchilik haligi hadisda aytilganda buni sulusun yuhzam deya ayatlar yotubullohu alayhim abadan keladi albu. 3 dan 1 qismi ummatni tasavvur qilyapsiz. Ummatni 3 dan 1 qismi qochib o'radi. Alloh hech qachon ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatib tavba bermaydi deganlar. Murtad bo'lib ketadi. Shuning uchun bir voyatda mana bu yerda takunul qital inda zalikum riddatun shadida degan. Ana shu paytdagi urushdan qattiq murtadlik kelib chiqadi. Ha, bugun ko'ryapmiz chunki mana hali Rum 80 bayroq ostida jamlanib kelganligi yo'q. Mana Bashor kelyapti bosib yoki Rossiya kelyapti bosib desa, tars uchga bo'linib ketdi birdan ichkaridagi odamlar. Ha desa, bir guruhi tamom taslim bo'lilik deyapti. Bir guruhi kelishaylik deyapti, bir guruhi urushaylik deyapti. Bu holat hali bo'lgani yo'q, men ana aytibman, unga tushirilmaydi, tushirmoqchi ham emasman men. Lekin hali shunga ana shunaqa bo'lyapti. Endi 80 barobar ostida Rum kelsa, albatta ana yerda takunul qital riddatun shadida degan. Bu tomondagi murtadlar ham qaydan chiqyapti? Salomullolar. Hammasi mana shundan chiqyapti, urush sababdan. Demak, urush bizga murtadlarni fosh qiladi. Murtad kimligini bizga fosh qiladi. Qala fayashtaritul muslimuna shurtatan lil maut la tarji'u illa ghalibatan fayaqtatilun hatta yahjiza bainahum al-laylu. Fayafi'u ha'ula'i wa ha'ula'i kullun ghayru ghalib wa tafna shurtatu. Shunda musulmonlar o'lim uchun bir shurtani chiqarishadi. O'lim uchun tayyorlangan guruh degani shurta degani. O'lim uchun bir guruhni chiqarishadi. Yashtaritu degani ana shunaqa shart bilan bir guruh chiqarishadi, shurta ya'ni bir guruh chiqarishadi, o'lim uchun bo'lgan guruh bu. G'olib bo'lsanggina qaytasan, bo'lmasang o'lasan degan guruh. Ya'ni ichidan shunaqangi haligi istishhodiylarni chiqarishadi. Ana shunaqa o'lish uchun chiqqan odamlarni. Yani, qani kim istaydi, o'laman deganlar bormi, chiqsin deyiladi mana. Bu qirilish uchun chiqadi, aniq bular. Ya'ni birinchi haligi safni bo'lib berish uchun chiqadi bular. Aniq bular o'lish uchun chiqadi. Bir qism. Shurtatdan lilma o't degan. G'olib bo'lsang qaytasan, bo'lsam o'lasan. Tamam, o'lgan ketyapsan. Shunaqa bo'lib ketasan deyiladi. Fayaqtatilun mana shu bir guruh chiqadi-da urushishadi, ular o'rtasida tun to'sadi. Ya'ni kechqurun bo'lib qoladi. Kechqurun bo'lgandan keyin bular ham qaytadi, ya'ni musulmonlar ham kofirlar ham hech kim g'olib bo'lmagan holatda kelishadi va shurta bo'lsa tugaydi. Ya'ni haligi bir guruh qirilib ketadi, tamam u. Chiqqan birinchi guruh ketadi hammasi. Ko'rasizmi, qanaqa bo'lyapti Rumning ish uchun urush. Urush qurbonsiz bo'lmaydi mana. Birinchi guruh o'lish uchun chiqqanlar ketdi, tugaydi hammasi. Hop, bu qachon bo'lyapti? Haligi aytilgan gapdan keyin, hadisda boshqa rivoyatlarda kelgan, bir guruh murtad bo'lib ketdi, ular yo'q bo'ldi ular. Murtad, hech qachon Alloh ularni to'g'ri yo'lga boshlamaydi endi deganlar. Bir guruh murtad bo'ldi. Bir guruh esa mana bu yerda hozir shahid bo'layotgan guruhlar mana bu.
Xo'p, endi mana shu paytda hozir tun ularni orasini to'sadi degan joydan yana hozirgi ba'zi sharhlovchilar hadisda shunaqa tushunganki, demak o'shanda urush haqiqatdan ham qurollar qilich yaroq qilich bilan ot bilan bo'ladi. Chunki hozirgi zamon urushlarida ko'rib turibsizki, urush odatda kechqurun bo'ladi hozir. Kechqurun daxli yo'q kunduzini urushga. Urush hozirgi zamonda aksincha kechqurun bo'ladi, kechqurun qiziydi. Ularni orasini tun to'sadi degani bu haqiqatda haligi taqir tuqur qilichlar bilan kamonlar bilan ko'rib bo'lmaydi, chiroqlar yo'q. Ana shu uchun kechqurun urush tugaydi, to'xtaydi. Bu bir ehtimol, ana shu qurollar yo'q bo'ladi degan ehtimol. Xo'p, yana bir ehtimol. Bu yerda agar urushanaqangi qurol yaroqlar bilan bo'ladi urush degan taqdirga ko'ra sharh shuki, ular o'rtasida kechqurun urush tugaydi deganligi. Hozir bu yerda 3 kun urush bo'ladi deyiladi. Hadisda aytilgan. 3 kun urush bo'ladi. 3 kunni ba'zi ulamolar 3 marhala deb sharhlagan shuning uchun ham. 3 marhala. 3 marhala degani shuki, 3 kun emas, 3 kunligini taqozo qilmaydi 3 marhala degani. Ya'ni bir hamla 3 marta hamla. 3 marta harakat. Mana hamma rum ham o'zini kuchini tashlaydi, musulmonlar ham bor mana o'zini hali istishhodilarini tashlaydi-da, ikkalasi ham 10 kun urushadimi, 20 kun urushadimi, biror urushadimi, qancha urushsa ham urushadi-da, birinchi marhala tugaydi. Bizdan ham ulardan ham hech qanday natijasiz. O'rtada tun boshlanadi deganda, ya'ni keyin yana bir o'rtada tayyorlanish boshlanadi. Urush siyosatida ma'lumki o'zi, tinimsiz har kun taqir-taqir urush bo'lavermaydi. Urushlar urushiladi, bir hafta urushlar, 10 kun urushiladi, keyin qurollar tugaydi, boshqa tugaydi, keyin bir to'xtalinadi ikki tomon ham. Ya'ni u ham tayyorlanadi, bu ham tayyorlanadi. Ana bu yerda tun deb shuni nazarda tutilayotgan bo'lishi ham mumkin, Alloh alam. Qisqasi birinchi guruh ketadi mana, ular hammasi shahid bo'ladi. Wa thumma yashtaritul muslimuna shurtatan lilmaut. Ikkinchi kunda yana musulmonlar o'lim uchun shurta tayyorlaydi, shart qilib chiqarishadi. Ya'ni guruh o'lim uchun shart qo'yilgan guruhni chiqarishadi. La tarji'u illa ghalibatan. G'olib bo'lsanggina qaytasan degan. Va urushishadi, o'rtalarida tun to'sib qoladi yana. Bular ham qaytishadi hech kim g'olib bo'lmasdan. Hech natijasiz. Qarang, birinchi marhala hech qanday natijasiz urush, ikkinchi marhala hech qanday, ana bu sinov bu. Ana shuning orasida harakatlar to'kilaveradi. Voy, nima bo'lyapti, to'xtanglar, urushdan foyda yo'q-ku deganlar. Bugungi kunda Shomda ham 8 yilga ketyapti urush mana. 8 yil, tasavvur qilyapsizmi? Afg'onistonda necha yildan urush bo'lyapti. Ana shu urushlar butun ummatni ichidagi shunaqa odamni chiqaradiki, ana shu o'lim uchun men o'zi urushaman degan odamni chiqaradi. Agar yo'q, biz qachon ko'ramiz unaqangi ofiyat kunlarini degan odamlar bo'lsa, mana shu asosda to'kilaveradi. Taqir-taqir elakdan to'kilib ketaveradi. Urush uzun bo'lishligining hikmati ana shu. Alloh uni tagidan o'zi ishini qilish kerak bo'lgan odamlarni bilish kerak. Harakat aytmoqchimanki, natija uchun urushadiganlar bo'lsa, to'kil tomon bo'ladi. Bo'lmadi-ku deyishadi. Ikkinchi guruh ham qisqasi qaytadi mana. Ya'ni halok bo'ladi. Kul mug'ayr g'olib va tafna shurta dedilar. Ikkinchi guruh ham tugab bitadi. Thumma yashtaritul muslimuna shurtatan lilmaut. 3-chi kun yana musulmonlar o'lim uchun bir guruh ajratishardi. G'olib bo'lsang qaytasan degan. Yana urushishadi, o'rtalarida kech bo'lguncha bular ham qaytib kelishadi. Hamma g'olib bo'lmagan holda qaytadi, u 3-chi guruh ham tugab bitadi. Fa idza kana al-yawmur rabi'u nahada ilayhim baqiyatu ahli al-islam. Agar endi 4-chi kun bo'lsa yoki o'sha 4-chi marhala. 4-chi marhalada qolgan hamma islom ahli ularga qo'zg'aladi. Turadi. Butun ummat urush bo'ladi bu yerda mana. Hamma turadi. Fayaj'alullohu dabrata alayhim. Alloh shunda halokatni dushmanga tashlaydi. Hamma ummat qo'zg'algandan keyin. Dabrata degani halokat. Alayhim ya'ni dushmanga. Dushmanga Alloh halokatni tashlaydi. Fayaqatatiluna maqtalatan. Lekin bunda ham qarang, dushman osonlikcha halok bo'lmaydi. Shunday urush qilishadi. Imma qala la yura misluha va imma qala lam yura misluha. Aytlarki uni misli ko'rilmagandek bo'ladi yoki misli ko'rilmaydigan urush bo'ladi. Misli ko'rilmagan yoki misli ko'rilmaydigan urush bo'ladi. Shunaqa urushki hatta inna ta'ira la yamurru bi janabatihim fama yakhlufuhum hatta yakhirru mayitan. Hattoki ularning yonidan o'tayotgan qush ularning yonidan o'lib yiqilmasdan o'tmaydi. Ularning yonidan o'tayotgan qush ularni yonidan o'lib yiqilmasdan o'tmaydi. Ya'ni hatto osmonda uchib o'tayotgan qushlar ham o'lib yiqilib o'tadi. Haqiqatda bunaqa urush bo'lmaganda tarixda. Endi mana bu joyi hadisdi.
texnologiya bilan urush bo'lishligiga bir ishora bo'lishi mumkin. Nimaga desa, chunki kamon otsangiz, endi qilichda ma'lumki, qilich hech qachon osmonda uchayotgan qushga daxli yo'q, qilich bilan urushishlikda. Xo'p, kamon otsangiz, qaygacha otasiz kamonni? Kamon otib shu qushlar yiqiladigan darajada bo'ladimi? Qiyin narsa, osmonda uchayotgan qushni kamon bilan otib o'ldirish. Bu bildirish mumkinki, masalan, haligi katta-katta portlashlar bilan bo'lyaptimi urush? Portlash haqiqatda shunday, u osmondan necha yuz metrgacha hamma narsa halok bo'ladi. Yoki masalan, yadroviy urushlarmi? O'shanaqa urushlarda bo'lishi mumkin, misli ko'rilmagan va ko'rilmaydigan urushlar. Unaqangi boshqa misli ko'rilganda kamon bilan urushlarda. Ana bu joyi u qurol yarog'lar boshqalar bo'lishligi mumkinligiga bir ishora. Qat'iy ayta olmaymiz, ishora ya'ni. Osmondan o'tayotgan qushlar pishib tushishligi ya'ni. Hop. Ana bu unaqa to'polondan keyin mana 4-chi kunda. Qola fayata'addu banul ab bir otadan bo'lgan odamlar, bolalar o'zlarini sanashadi. Masalan, bir oila 100 kishi bo'lgan bir oila o'zlarini sanashib, falayajidunahu baqiya minhum illa rajul wahid. O'zlaridan bir don odam qolganligini topishadi. Ana shuncha qurbonlik bilan yengilinadi dushman. Demokratik yo'l bilan emas, yoki shunchaki kelishuv bilan emas. Ana o'shancha qurbonliksiz erishib bo'lmaydi bu natijaga. Har 100 tadan demak 99-tasi qatl bo'lgan bo'lyapti. Shu uchun mana hozir hadis davomida aytibdik, mana faja fabi ayi g'animasi nufroh. Ha endi qanday g'animat bilan xursand bo'linadi? 99-tamiz ketgan bitta oiladan. Ha va ayi mirosin yo'qolsam, qanaqa miros taqsimlanadi? Kimga berasiz mirosni? O'zi 100-dagi 99-tamiz ketgan bittamiz qolgan bo'lsa. Ha yana aytibmiz mana, agar urush shu siz bo'lmas ekan, mana dushman shu siz yengilmas ekan. Shundan aniq bilasizki, bugun endi shunday bo'layotgan, yo'q bunday bo'lgan yo'q hali. Shunisigina xamir uchidan patir bo'lyapti hali. O'sha uchun urush bo'lmaydi urush. Shunaqani istaysanmi sen ham deyotgan odam endi qanaqa yo'lda u? Islom yo'lidami, qanaqa yo'lda? Shundan bilib olasizmi? Urush o'zi shunaqa bo'ladi mana. Hop. Ha, mana bunda haligi 3-chi qism mana shu bo'lardi. Aytdilar 3 qismga bo'linadi. Bir qismi qochadi, qochganlar Alloh hech qachon ular tavbasini qabul qilmaydi. 2-chi qism qatl bo'ladi deganlar ana shu. 2-chi qism qatl bo'layotganlar har 100 tadan 99-tasi. Hum khayru shuhada indalloh deganlar. Alloh huzuridagi eng yaxshi shahidlar ular. Ana bu 2-chi qism qatllar. 3-chi qism esa ular g'olib bo'ladi-da borib Qustantinni yana fath qiladi deganlar. Mana bu hozir qolayotganlar shunaqa bo'ladi. فبينما هم كذلك إذ سمعوا ببأس هو أكبر من ذلك حديث هذا مختصر بوليابتي aytilyaptiki ular endi shunday bo'lib g'olib bo'lib turganlarida bundan-da katta bir baloni eshitishadi ularga bir qichqiriq keladiki dajjal zurriyotlaringda ortlaringda yuribdi-kan ya'ni bo'jiqalaringni xotin-bolalaringni oldida dajjal yuribdi-kan degan qichqiriq keladi endi aslida bu Qustantinni fath qilgandan keyin bo'ladi chunki o'sha hadisda kelgan ular keyin Rumni fath qilgandan keyin bor Istanbulni fath qilishadi Istanbul fath qilgandan keyin esa dajjal zikr keladi mana fayarfuduna ma fi aydihim wa yaqbiluna fayab'asuna 10 fawaris taliya ular qo'llaridagi narsalarni tashlashadi va ular hammalar qaytib kelishadi keyin ya'ni shomga ya'ni g'animatlarni tashab Istanbulga yana shomga qaytib kelishadi va yaqbilun fayab'asuna 10 fawaris taliya o'nta otliq jo'natishadi toliya qilib toliya degani ana shu xabar yig'ib kelishlik uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki shunda inni la a'lamu asma'ahum va asma'a abaihim va alwan khuyulihim hum khayru fawaris ala zahri al-ard yawma idin men ularning ismini bilaman shu o'nta otliqni deganlar otalarining ismini ham bilaman u otlarining rangini ham bilaman mana bu ham otliq degan joyi ham shunga ishora qiladi ya'ni haligi urush eski zamondagidek bo'lishligiga ular o'sha vaqtdagi yuzdagi eng yaxshi odamlardir dedilar. Tafarrod bi ihrojih muslim, muslimiki hadis. Hadis sharhi bor, yana shu yerda to'xtaymiz inshaalloh. Vallohu a'lam.